man texnologiyalari asosida ishlab chiqarilgan, men bilan birgalikda, ya'ni anchagina baquvvat mustlari. Motor qismiga keladigan bo'lsak, ikkalasiniki ham Euro 5, ikkalasida ham ot kuchi bir xil, ya'ni 430 ot kuchiga ega. Ikkalasida ham kolesniy formula 6 tur, ya'ni 6 ta balon, 4 tasi tortadi va yana buni kelishtiradigan joylari ham bor. Ana endi gaz balonlariga keladigan bo'lsak, boya aytib o'tdik, gazli tigaj, zavodskoy bu. Gazli tigaj so'ragan akalarimiz uchun ikkita maxsus tigajimiz Chakma X5000 hamda Howo T7. Assalomu alaykum, hurmatli China Motors kompaniyasining kuzatuvchilari va obunachilari. Bugun sizlar bilan mana shu ikkita gazli tigajini obzorini qo'ldan kelgancha qilib ko'rsatib o'tamiz. Ikkalasini ham birinchi navbatda tashqi ko'rinishiga oldindan bitta e'tibor beramiz. Ikkalasi ham o'ziga yarasha dizaynga ega. Howo T7 ni ko'rosilik clearance pastroq, X5000 da esa balarroq, yerdan ancha balarroq. Ana endi motor qismiga keladigan bo'lsak, ikkalasiniki ham Euro 5, ikkalasida ham ot kuchi bir xil, ya'ni 430 ot kuchiga ega. Ana endi gaz balonlariga keladigan bo'lsak, boya aytib o'tdik, gazli tigaj, zavodskoy bu. Xo'p, 8 ta 150 litrli metan balon hamda 4 ta 80 talik metan balon o'rnatilgan. X5000 da esa 8 ta 150 litrli. Ya'ni T7 da gaz balonlar soni, hajmi ko'proq. İkkalasi ham resorli emas, padushkali. İkkalasida ham kolesniy formula 6 tur, ya'ni 6 ta balon, 4 tasi tortadi. Sedlolariga keladigan bo'lsak, 22 tonnali hamda bunda 20 tonnalik, ya'ni sedloga tushadigan og'irlik shuncha. Razmeriga keladigan bo'lsak, 90 talik sedlolarimiz. Balonlariga keladigan bo'lsak, balonlari ikkalasida ham bez kamerli yumshoq balonli X5000 da 315 80R 22,5, T7 da esa 315 70 22,5. Ikkalasida ham padushkali edi, bilasizlar, bu karyerga moslashmagan, ya'ni trassalarda yurishga mo'ljallangan. Ikkalasida ham balonlari yumshoq, qo'shimcha balonlari bor. Chakma X5000 ni moslariga keladigan bo'lsak, oldi mosti 7,5 tonnalik, zadni mosti esa 16 tonnalik. Bu mostlari man texnologiyalari asosida ishlab chiqarilgan, man bilan birgalikda, ya'ni anchagina baquvvat mostlari. Ana endi bularni salon qismini ham birma-bir ko'rib o'tamiz, narxlarini esa oxirida aytib o'tamiz. Chakma X5000 tigachi kabina qismiga keladigan bo'lsak, kabina qismi juda ham chiroyli dizaynda ishlangan. Shaxsan men o'zimga shu X5000 ning kabinasi juda ham yoqadi. Xo'p, birinchi navbatda ruliga keladigan bo'lsak, rulimiz multirul, ya'ni multimediyani ham bemalol boshqarsangiz bo'ladi, telefonni ulab turib yoki da o'zini radiosini boshqarib ketsangiz bo'ladi va undan tashqari cruise control ham bor. Bitta tezlikka qo'yib olib bemalol ketsangiz bo'ladi. Oynalarimizni ko'tarib tushirishimiz elektronik, sentrozamok, bakovoy oynalarni ham bemalol shu joyi o'zidan to'g'irlab ketsangiz bo'ladi. Transmissiya qismiga keladigan bo'lsak, 12 ta pog'onali mexanika, 6 ta povishenniy, 6 ta panijenniy. Bu ikkita richag nimaligini ko'pchilik biladi, o'zi shoferlar. Bittasi tigachi o'zini qo'ltormizi, ikkinchisi pritsepniki. Ana endi dizayniga keladigan bo'lsak, dizayni juda ham chiroyli ishlangan, molochniy rangda hamda mana qo'l qo'yadigan joylari esa jigarrang kojadan ishlangan. Torpeda qismiga keladigan bo'lsa ham, torpedasi ham kojaga o'xshagan yumshoq materialdan ishlangan, plastmassa emas. Undan tashqari mana bu joyda o'zi zavod tomonidan qo'yilgan telefon o'rnatadigan moslamamiz ham bor. Bemalol telefonni qo'yib qo'ysak bo'ladi. Xo'p, podstakanchiklar bor. Bu yerda kattaroq razmerdagi joyi ham bor. Bu yerga ham bemalol narsa qo'yib qo'ysangiz bo'ladi. Xo'p, salonni yoritish chiroqlari, plafonlarimiz bor, tepada ham bor. Ushbu texnika 2 spanneli hisoblanadi. Spannelisini ham ko'rsangiz bo'ladi, anchagina keng, pasi ham, tepasi ham. Undan tashqari balandligini ham ko'rsangiz bo'ladi. Tikki turgan holatda ham mana bosh tegmaydi, tepa qismida esa lyuki ham bor mana.
bemalol lukini ochib ketib harakatlansanglar ham bo'ladi. Buna tashqari tepada shkaflarimiz bor. Mana bu yo'lda bemalol o'zingizlar narsalarni qo'yib qo'ysanglar bo'ladi. Yo'lga kerakli bo'lgan narsalarni, hujjatlarni solib qo'yasizlarmi, kiyim-kechak bo'ladimi, oziq-ovqat bo'ladimi? Bundan tashqari mana ikkita eshikni tepasida ham cho'ntaklari bor. Bo'lsa ham hujjatlarni solib qo'ysa bo'ladi. Mana bu oldi qismida ham, yo'lovchi qismida ham ko'rsanglar bo'ladi. Mana bu joyi yog'ochga o'xshagan materialdan ishlangan, dizayni juda ham chiroyli. Sideynasini ham bitta e'tibor bersanglar bo'ladi. Sideynasini dizayni ham juda chiroyli. Materiallari chiroyli dizaynda ishlangan, sariq bilan choklari. Xullas, dizayn qismiga juda ham katta e'tibor berilgan. Salonni pardalari ham bor. Pardalarni ham ko'rsanglar bo'ladi, mana. Bemalol damayotganda yopib qo'ysanglar bo'ladi. Undan tashqari quyoshdan degan pardalarimiz bor. Shofyor tarafda ham, yo'lovchi tarafda ham. Bemalol agar ko'zingizga quyosh tushadigan bo'lsa, to'sib qo'ysanglar bo'ladi. Spanlisin tegida ham kattagina joy bor. Oziq-ovqat bo'ladimi, kiyim-kechak bo'ladimi, instrument bo'ladimi, nima bo'lsa ham o'zingizga kerakli bo'lgan narsalarni joylab qo'ysanglar bo'ladi. Mana bu pastki qismida 5 volt 201 amperli USB portimiz ham bor. Buni shofyorligi juda ham kerakli bo'ladigan tarafi bemalol zaryadkaga qo'yib ketsanglar bo'ladi telefonni, aynan zaryadka uchun moslashgan. Ana endi HOVO T7 ni kabina qismini ham ko'rib o'tamiz bitta. HOVO T7 ni kabina qismiga keladigan bo'lsak, bunda dizayni o'zgacha, X5000 nikidan ancha farq qiladi. Juda ham ko'p detallari plastmassadan ishlangan. Ruliga keladigan bo'lsak, bunda ham ruli multirul. Transmissiya qismi, ya'ni skorsimiz 16 ta pog'onali bunda. 8 ta povishenniy, 8 ta panijenniy podlokotnik qo'l qo'yadiganlarimiz bemalol o'zimizga moslab olsak bo'ladi. Bunda ham xuddi shunaqa siklopodyomniklar, elektronli sentr zamok. Bunda ham klimat kontrol bor, konditsioner pechkani bemalol o'zingizga moslab to'g'irlab ketsanglar bo'ladi. Va mana bu joyda kompyuterni ulaydigan, ya'ni prashivka qilish uchun kompyuterni ulaydigan slot bor. Yonida bunda ham xuddi shunaqa zaryadchik uchun 5 volt 201 amperli USB portimiz bor. Telefonni bemalol zaryadkaga qo'yib ketsak bo'ladi. Gaz datchiki, gazi qancha qolganini ko'rib ketsak bo'ladi. Monitor bor. Monitorga kameralar ulangan. Mana bu oldi qismida kamerasi bor. Xavfsizlik uchun albatta. Undan tashqari bunda 24 volt 300 wattli yana bitta qo'shimcha slot bor. Buni prekuratorga o'xshagan kattaroq tokda ishlaydigan qurilmalarni zaryadkaga qo'yib yoki shunga qo'yib turib ishlatsa bo'ladi. Bu texnikamiz ham ikkita spanlili. Buni ham spanlisini ko'rsanglar bo'ladi. Bu menimcha X5000 nikidan ozgina kichikroq bo'lsa kerak. Bunda ham pastda xuddi shunaqa joylari bor. Narsalarni qo'yib qo'yishga tepada ikkinchi yotog'imiz. Buni X5000 dan farqli tarafi shofyorlarga qulayligi, mana bu orqa qismda zaryadka uchun USB port bor va ko'pchilik shofyorlar dam olishga yotganda, agar misol uchun oynalar ochiq qolgan bo'lsa, qayta turib yana yopishga erinishadi. Shuning uchun orqada bemalol oynalarni ko'tarib yopadigan knopkalarimiz ham bor. Bunda ham xuddi shunaqa tepada lyuki bor. Salonni yoritish chiroqlari albatta va tepada polkalarimiz bor. Narsalarni bemalol joylab qo'ysa bo'ladi. Bunda esa endi quyoshdan to'suvchi moslama parda emas. Bunda obichniy mashinalarda bo'ladigandagi. Bu endi menimcha qanchalik qulay bo'ladi, bilmadim. Yo'lda yuradiganlar yaxshi bilishadi. Bu qisman yopadi. To'liq pastgacha pardali bo'lganda bu yoqqacha bemalol tushardi. Anchagina quyoshdan to'sib beradi. Bu qanchalik effekt beradi, endi unisini bilmayman. Undan tashqari
mana kalit tiqadigan joyda mana bu yerda bitta yumshoq joy bor ekan. Bossa ezilyapti. Buni nimaligini to'g'risi bilmadim. Agar T7 haydaydigan haydovchilar bo'lsa, nimaligini biladiganlar bo'lsa, kommentariyada qoldiringlar. Ko'pchiligiga ma'lumot bo'ladi o'zimiz uchun ham. Ana endi hurmatli kuzatuvchilar, hammaga qiziq bo'lgan tarafi narxlariga keladigan bo'lsak, Howo T7 tigachimizning narxi $65,500. Chakma X5000 tigachi narxi esa $68,000. Ikkalasi ham sotuvda tayyor turibdi. Kimgadir kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda aloqa markazi raqamlarini qoldirganimizda bemalol aloqaga chiqib, to'lov usullari va kredit, leasing bo'ladimi, nima masalada bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib, to'liq ma'lumot olsangiz bo'ladi va yana buni kelishtiradigan joylari ham bor. Telefon qilsangiz, to'liq ma'lumot berishadi.